assalomu alaykum aziz atomichilar va aziz mijozlar atomi kompaniyamizdan yana bir eng zo'r ayollarimizni eng sevimli bo'lgan tilla kuku'ni purkalgan kollagen ampulalik foundationimiz sotuvga chiqdi Men kecha bu foundation chiqishi bilan srazi zakaz qildim uh, yetib keldi bugun mana ko'rinishi mana bunaqa holatda katta karobkada bo'lar ekan hozir biz buni birgalikda ochib ko'ramiz pushti ranglik birinchi nol bir nomerligini zakaz qildim hozir ochib birgalikda ochib ko'ramiz dadam mana bunaqa holat uch dona bo'ladi hozir har birini olib ko'ramiz buni man to'qson to'qqiz mingga oldim man bu ko'rinishi mana bunaqa holat bitta ikkita mana uchta keyin eng qizig'i mana bunaqa bundan bitta bundan bitta qo'shimchasi qo'shimchasida buni ikkita uchta ayol birgalashib zakaz qilsa bo'ladi ko'rinishi mana bunaqa holat nomer biridan zakaz qildim pushti rangidan hozir bu ochib ko'ramiz hozir mana buni ichida bitta mana bunaqa foundation bor i qo'shimchasi bilan keyin hozir biz bu mana bunasini olib ko'ramiz qanaqa chiroyli qanaqa chiroyli qarang juda chiroyli dizayniga gap yo'q ayollarimiz haqiqiy tilla purkalgan kollagen ampulalik foundation bu yoshartiruvchi ajin ketqizuvchi qarish jarayonini to'xtatuvchi bittasiku juda yam chiroyli ko'ring mana qanaqa chiroyli asosan dizayniga gap yo'q buni dizayniga umuman umuman gap yo'q voy buni qo'lda turishini qarang ko'iis ko'rinishini qarang juda yam chiroyli judayam chiroyli hamma havas qilsa arziydi olib yurishga arziydigan judayam chiroyli foundationlarimizdan biri hisoblanadi endi mana buni ochib ko'ramiz mana bu bossangiz ochiladi atmi deb yozib qo'ygan kichkinagina pudrasi bor и qopqog'ini ochamiz va mana bu yerdagi qog'ozini ochamiz ana endi bu foundationni yuzimizga surib ko'ramiz hozir man o'zimizni atomiy kompaniyamizni absolyut tanaлkasi absolлют защитаsini surdim va ikkovligini holatini ko'ramiz hozir atomi multishilarda yuzimizni bir chekkasini artib ko'ramiz atomiy kompaniyamizdagi absolyut zashita va absolut kanalka kremini surganman hozir o'chirib ko'ramiz artib tashladik endi hozir biz tilla kukuni purkalgan foundationni surib ko'ramiz mana buni qanaqa judayam o'tkir judayam o'tkir surib ko'ramiz hozir mana biz hozir tilni kukuni purkalgan kollagen ampulalik foundationni yarmiga surdik va yarmi oldingi o'zimizni abсоlyut zashita bilan absolyut tonalkamizni va Uh, mineral foundationimizni ishlatganimizni yaqqol ko'rinishi yarim bu tomonda xuddi o'sha eski tanalka bilan foundationimiz va bu tomonda uh, shu yangi chiqqan foundationimiz ko'rinishi ko'rganingizda qanchalik orada farq bor bu juda judayam oppoq po'chta qilib yaltiratib mana shuni bittasini o'zi shunaqa chiroyli qilib qo'ydi uh, hozir <laughs> mana yuzimni yarim bu tomondagi ko'rinishim <laughs> absolyut zashita absolyut tonalka va mineral foundationi ko'rinish holati bu yarim ko'rinishim bu tilla kukuni purkalgan kollagen ampulali foundationni ko'rinishi <laughs> har <laughs> ikki holatda ham o'zingiz baho berasiz degan umiddaman hozir bu ko'rinishimiz bu ko'rinishimda ajoyib ikkita holatlarga duch keldik chunki bu foundation sizni chuqur mana bunaqa ajinlaringizni va mana bu yerdagi umumiy turgan ajinlaringizni berkitib ko'rsatadigan foundation qarang qanchalik orada farqi bor bu foundationni farqi shundaki hozirgi ko'zingizga ko'rinib turgan ko'zimizni tagidagi Kuringen, man kuringen, a, umuman, manbette, manbette, bette, mana bunaqa ko'rsa ko'ringan va burnimizni oldida mana bunaqa ko'ringan nuqsonlarni berkitib turibdi qarang hozir bu yerda umuman mana bu yerda mana bu yerda bu yerda nuqson umuman yo'q deyarli holatda hozir mana buni mana bu yerda nuqson mana bu yerda mana bu yerda yuzingizda nuqsoningiz real ravishda ko'rinib turibdi tü. bu foundation har bir ayolimizni yuzidagi umumiy ugri dog' sepkinlarini berkitib nuqsonlarni umuman chuqur ajinlarini umuman berkitib nuqsonlarni berkitib turadigan ampulali foundation bu ampulali foundationni bir oy bir yarim oy ishlatib ko'ringchi sizni yuzingizdagi ichida turgan ajinlarni ichida turgan foralarni kichraytirib toraytirib va yuzingizni silliq tekis tiniq holatga ke, olib keladi bu foundationni ichida deyarli barcha siz xohlagan kollagen deysizmi tilla zarrachalar suvi yurishtirilgan va judayam zo'r mineral uglevod ugri yetkazuvchi dog' ketkazuvchi ajinni yozuvchi zo'r deyarli moddalar ko'pligi uchun juda judayam chiroyli ishlab chiqarilgan hamdasa dizayn tomonlama juda yam ajoyib ko'rinishga ega foundationlardan bittasi bu foundationni bunaqa dizayn chiroyli ko'rinishdagi foundationni yigirma olti ming vonga yigirma olti ming sakkiz yuz vonga chiqishi judayam qiyin o'shaning uchun har bir mijozimizga har bir ishlatuvchimizga foundationimizni olib baxtli kunlaringizni kechirib har oynakka -ke qaraganda yuzingizda nuqsonni ko'rmasangiz hayotda baxtli yashaysiz